Assalomu alaykum. Sports Uz muxlislari, Sports Uz sayti obunachilari. Futboldan gaplashamiz loyihamizning navbatdagi sonida tajribali mutaxassis Qo'qon 1912 klubi bosh murabbiyi Baxtiyor Ashurmatov bo'ladi. Assalomu alaykum Baxtiyor aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Baxtiyor aka. Biz taklifingizni qabul qilib, o'sha rozilik bildirgan uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Va shu fursatdan foydalanib sizga o'zimizni bir qator qiziqtirgan savollarimiz bor edi. Dastlabki savol sifatida shuni aytmoqchimizki, mana joriy yakuniga yetgan mavsumda Qo'qon 1912 jamoasi chempionatda faxrli 5-chi o'rinni yakunladi. Biz statistikani ko'rdik. Agar yanglishmasam, bu jamoa 1994 yilda ham bu natijani erishgan va 2-chi marta takrorladi va murabbiy sifatida siz 1-chi marta bunaqa yuqori natijaga erishdingiz, 5-chi o'rinli natijaga. Umuganda shuni hisobga olganda, shu nuqtai nazardan olib qaraganda murabbiy sifatida o'zingiz ushbu natijani eng yuqori o'rinli natijani qanchalik qoniqish hosil qildingiz? Dastlab shunga bir to'xtalib bersangiz. Avvalambor assalomu alaykum Sport Uz muxlislari, obunachilari. Shu mana kirib kelayotgan yangi 2021 yil bilan suhbatimiz avvalida tabriklashni xohlagan bo'lardim. O'zbekiston xalqiga, futbol muxlislarimizga 2021 yil omadli kelishini, xursandchilik kunlar kelishini tilab qolgan bo'lardim va men o'ylaymanki, O'zbekiston futboli uchun, O'zbekiston futboli muxlislari uchun 2021 omadli va xayrli keladi. 2021 yilda muxlislarimizga, xalqimizga sog'lik, salomatlik, ishlariga rivoj, xonadonlariga tinchlik, xotirjamlik, omad tilayman. Doimo vaqtimizga, futbolchilar vaqtiga sog'-salomat bo'lsin. Savolingizga keladigan bo'lsak, to'g'ri bizda bu yilgi mavsumda o'sha 94 yilda Qo'qon jamoasi 5-chi o'rinni qo'lga kiritgan ekan, bu 5-chi o'rinni yanada yaxshilash imkoniyati bor edi, lekin afsuski oxirida, mavsum oxirida zaxiramiz ozgina torligi, jarohatlar ko'payib ketganligi afsuski bunga xalaqit berdi va biz o'z oldimizga qo'ygan maqsad shu bronza medali uchun kurashish imkoniyatidan mahrum bo'ldik, lekin shunga qaramasdan muxlislarimiz xursand bo'lishdi, chunki oxirgi yillarda Qo'qon 1912 jamoasi asosan shu Superligada o'z o'rnini saqlab qolish uchun harakat qilayotgandi va biz bu noxush an'anani buzishga muvaffaq bo'ldik va yuqoriroq o'rinlar uchun kurasha oldik va eng asosiysi bizni erishgan yutug'imiz muxlislar ishonchini qaytardik, muxlislar ishonchini qozondik va yigitlarda o'ziga bo'lgan ishonchni uyg'ota oldik. Va shu sababli yigitlar har bir o'yinda maksimal harakat qilishga o'rganishdi va bir-birlariga ishonib mavsum oxirigacha men o'ylaymanki, chempionatni munosib yakunladik, kubok o'yinlarida munosib qatnashdik va Qo'qon 1912 jamoasi bu o'yinlari bilan yanada yuqoriroq marraga ko'tarilish uchun, yanada bundanda yuqoriroq natijaga erishish uchun tayyorligini ko'rsatib berdi va men o'ylaymanki, bu yigitlar bilan birgalikda biz yuqori o'rinlar uchun kurashishga harakat qilishimiz mumkin. Murabbiylik sifatida 5-chi o'rin to'g'ri bu xursand qiladigan holat, chunki mana murabbiylik faoliyatini boshlaganimdan beri O'zbekiston chempionatlarida birinchi marta shunaqangi to'g'ri AGMK bilan O'zbekiston Kubogini qo'lga kiritganman, lekin chempionat o'yinlarida birinchi marta 5-chi o'rinni qo'lga kiritdik. Bu quvonarli holat, lekin gapni ochig'i men mavsumdan to'liq qoniqmadim, chunki jamoamiz yigitlari bundan ko'prog'iga munosib edilar. Shu sababli men o'ylaymanki, hali yutuqlarimiz oldinda, xudo xolisa. Endi baribir futbol muxlislariga 5-chi o'rin muvaffaqiyat deb aytsangiz tushunishmaydi, chunki muvaffaqiyat deb kubokda g'alaba qozonganingiz yoki bo'lmasam 3-chi o'rinni qo'lga kiritganingizni aytish mumkin. Bu yilgi mavsumda bu 5-chi o'rindan tashqari asosiy yutug'imiz shu aytib o'tganimdek muxlislar ishonchini qozonganimiz va jamoamiz potensiali borligini ko'rsatib bera olganligimiz deb hisoblayman. To'g'ri. Umuman to'g'ri aytdingiz, mana o'z ham fikringizda shu jon bor, chunki AGMK bilan o'sha kubok tutgan murabbiysiz, dastlabki uchu bu sizni uchu titulingiz. Agar bu chempionat hisobga olmagan demoqchi. Mana AGMK 2018 yilda yutdingiz va haligacha o'sha natija siz uchun ham va klub Olmali klub uchun ham hozirgacha yagonaligicha bo'lib turib. Sizdan keyin mana 2 marta AGMK uchu mana finalga chiqdi. Ikkalasi yutkizdi Paxtakorga. Umuman ya'ni sizni qayd etgan natijangiz yagonaligini saqlab turibdi. Bundan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, Baxtiyor aka, o'sha AGMKni ketma-ket 2 marta finalda yutkizgan sizni xursand qildimi? Yo'q, gapni ochig'i AGMK bilan qo'lga kiritilgan
yutug'imiz juda ham qiymati baland, chunki biz AGMK bilan tarix yaratishga muvaffaq bo'ldik. To'g'ri, chempionat o'yinlarida biz ozgina muvaffaqiyatsiz qatnashdik, buni o'ziga yarasha sabablari bor. Lekin AGMK jamoasi ham keyingi mavsumga yanada kuchliroq bo'lib o'ynashga, yanada yuqoriroq marralar zabt etishga tayyor jamoa edi. Lekin afsuski, AGMK jamoasi bilan 2019-yilda ishlashga muvaffaq bo'lmadim, ma'lum sabablarga ko'ra. Men o'ylaymanki, AGMK bu yutuqni qaytarishi oson ish emas. Agar e'tibor bergan bo'lsalar, o'sha bir-ikki bergan intervyularimda ham, suhbatlarimda ham buni aytib o'tganman. AGMK 10 marta Paxtakor bilan finalga yana chiqsa, 10 marta yutqazish ehtimoli ko'p, mo'jiza har doim ham bo'lavermaydi. Bu gaplarim hozircha isbotini topmoqda, lekin men AGMK'ni mag'lubiyatdan xursandman demoqchi emasman. Chunki har bir jamoani, har bir murabbiyni omadini bersin. Aytaylik, futbolda shunaqangi mo'jizalar bo'lsa, kutilmagan holatlarda g'alabalar bo'lsa, bundan O'zbekiston futboli yutadi, muxlislar ham xursand bo'lishadi. Shu sababli AGMK'ga hech qanday mani aytaylik xusumatim yo'q, lekin buni men real olib qaraganman. Bu oson ish emas. Qanday qiyinchilik bilan biz Paxtakor bilan bo'lgan o'yinda g'alabaga erishganligimizni, qanday yigitlar tayyorlash jarayonini men o'zim ko'rganim, bilganim uchun bu o'yindagi g'alaba osonlikcha erishilmaganligi sababli men aniq bilganim uchun aytdim, Paxtakor jamoasini yutish oson ish emas. Shu sababli men o'zimni taxminimni aytdim. To'g'ri, balkim AGMK g'alaba qozonishi mumkindir, lekin 2 marta mana finalga chiqdi va gapni ochig'i jangsiz yutkazdi deyishimiz mumkin. Bu endi mutaxassis sifatida meni fikrim shuki, Paxtakor AGMK'ni finaldagi 2 yildagi o'yini ozgina O'zbekiston Kubogi nufuzini tushirib qo'ygan. Chunki muxlislar bilishyapti, oldindan taxmin qilinyapti, bu taxmin o'zini oqlayapti. Paxtakor qiyinchiliksiz g'alabaga g'alaba qozonyapti. Shu sabab men o'ylayman, bu yilgi mavsumda ham aytaylik Paxtakor Nasaf yoki bo'lmasam Paxtakor Navbahor yoki deylik Paxtakor Qo'qon final o'yini ham bundan qiziqarliroq bo'lardi. Mutaxassislar ham hamma fikr bildirdi. Paxtakorni kimdir 4-0, kimdir 3-0 hisobida g'alaba qozonish taxmin qildi va bu taxminlar o'zini oqladi. 15 daqiqa davomida AGMK yaxshi saviyada futbol namoyish qildi, lekin birinchi gol kiritilgandan keyin ular qo'llarini ko'tarishdi va mag'lubiyatga, osonlikcha mag'lubiyatga uchrashdi. Bu meni fikrimcha ozgina O'zbekiston Kubogi finallari nufuzini bo'lgan e'tiborni ozgina afsuski tushirib yuboryapti. Shu sababli men o'ylaymanki, Paxtakor Nasaf yoki bo'lmasam Paxtakor Navbahor final o'yini bundan qiziqarliroq bo'lardi va men o'ylaymanki, jamoalar oxirigacha kurashishardi. AGMK jamoasiga men o'zim ishlaganman, u yerda mana Mirjalik Qosimov birga ishlaganmiz. Keyingi mavsumlarda AGMK jamoasiga omad tilayman. Men o'ylaymanki, o'sha biz yaratgan mo'jizani AGMK qachondir yana yarata oladi. Baxtiyor aka, shu joyda yana bir savol tug'iladi. 2018-yildagi Paxtakor bilan 2019-2020 yilda, ya'ni shakllangan Paxtakorni farqi bor deydi. Ba'zi mutaxassislarda shunaqa fikr ham bordi. Masalan, Shotar Viladze haqiqatda dastlabki o'zini debyut mavsumida unaqa yaxshi o'yin ko'rsata olmagan jamoasi bilan. Buni hamma muxlislar ko'rgan. Mana taniqli mutaxassis olib kelindi, mashhur futbolchilar keldi, lekin Paxtakorda natija yo'q deb ko'pchilik tanqid ostiga ham olingan. Shu paytda AGMK shundan foydalandi desak to'g'riroq bo'ladimi yoki bu Paxtakor o'sha paytda ham kuchlimidi? Bu nima bilan bog'liq? Yo'q, Paxtakor o'sha paytda ham kuchli edi. Tarkibiga e'tibor bergan bo'lsangiz, o'sha 2018-yilda ham Jaloliddin Masharipov, Cheran, Sergeyev, hamma Krimets, hamma yetakchi o'yinchilari tarkibida bor edi. Endi u yerda balkim ozgina Paxtakorning o'ziga bo'lgan ishonchi, finalda osonlikcha g'alaba qozonamiz degan miyasidagi fikri ozgina ularni bo'shashtirgan bo'lishi mumkin va bizni u yerda tayyorgarligimiz juda ham ruhiy tomondan juda ham kuchli bo'lgan. Buni bir necha marotaba aytib o'tganman. Bunga to'xtalishni xohlamagan bo'lardim, lekin kuchli xohish, kuchli istak va tinimsiz mehnat evaziga bu endi g'alabaga erishganmiz. Sizni bu fikringizga misol tariqasida men shuni ham aytib o'tishim mumkinki, aytaylik Paxtakor 2 yil yana imkon berilib, mana Arvilazi murabbiy sifatida yanada kuchliroq qilishga erishgan bo'lsa, AGMK'ga ham e'tibor bergan bo'lsangiz, 2 yil davomida ularga ham imkoniyat berildi. Birinchi yili
o'sha 2019-yil chempionatda ham muvaffaqiyatsiz qatnashdi, lekin murabbiylar shtabi ishonch bildirildi. Ular tarkibini o'zlari xohlagan darajada kuchaytira olishdi. Aytmoqchi bo'lganim, AGMK ham nisbatan kuchayish uchun imkoni bo'ldi. 2018-yilga nisbatan bizda aytaylik, men 2-chi davrada qabul qilib olgan bo'lsam, jamoani yarim yil davomida boshqardim. AGMK hozirgi murabbiylar shtabi bilan 2 yildan oshiq vaqt davomida tayyorgarlik ko'ryapti. Paxtakor kuchaygan bo'lishi mumkin, lekin shunga yarasha AGMK dan ham kuchayish uchun imkoniyat bo'lgandi. Shu sababli bu vaziyatni tenglashtirish oson emas. Aytaylik, baribir nima bo'lgan taqdirda ham AGMK hozirgi byudjeti bilan, hozirgi tarkibi bilan, aytaylik, u yerda ham ikkita tarkib mavjud. Teng kuchli. Ha, teng kuchli ikkita tarkib bor. Biz aytaylik, u yerdagi ayrim o'yinchilarni jamoamizga taklif qilish faqat orzu qilishimiz mumkin xolos, misol uchun. Aytmoqchi bo'lganim, to'g'ri, Paxtakor kuchaydi, lekin AGMKdan ham kuchayish imkoniyati bor edi. Ikkinchi tomondan bitta final o'yiniga har qanday kuchli jamoaga qarshi ham tayyorgarlik ko'rib, mo'jizaviy o'yin ko'rsatib, sensatsiya yaratish imkoni bor. Bor. Shu sababli men u paytdagi Paxtakor kuchsizroq degan fikrga qo'shilmagan bo'lardim. Bu yerda asosan g'alabamizda shu futbolchilarni katta mashaqqatli mehnati, bir-biriga bo'lgan ishonchi va ruhiy tayyorgarligi asosiy omillardan biri bo'lgan. Aytaylik, final o'yinida yana yoki bo'lmasam Nobahor yoki Nasaf jamoasi Paxtakor bilan duch kelganda shunday mo'jizani balki kutishimiz mumkin edi. Endi AGMK ham harakat qildi, lekin aytib o'tgandek, Paxtakor hozirgi paytda 2 karra boshqa jamoalardan ustun va bu ustunligini maydonda final o'yinida isbotladi. Keyin mana Baxtiyor aka, biz o'yin shu o'yin atrofida turli bir voqealar yuz berganligi haqida eshitganmiz. Misol uchun o'yin kuni komanda AGMK rahbariyati jamoaga chempionlik haqidagi kub futbolga yetkazib kelinganligi, o'yin kuni yetkazib kelinganligi haqida eshitdik. Bu bilan qanaqadir bir o'zlarida ham bir rahbariyatda bir ishonch u qadar kuchli emasligi haqida bir fikr uyg'otadi-da. Umuman o'sha o'yin atrofida o'zida qanday voqea yuz bergan o'sha paytda Baxtiyor aka? To'g'ri bo'lishi mumkin, chunki rahbariyat finalda g'alaba qozonishimizga ishonmagan deyishimiz mumkin. Chunki oldindan futbolkalar ham buyurtma berilmagan edi. Bu futbolka buyurtma berish fikri ham samolyot uchib kelayotganimizda yo'lda. Ha, murabbiylar shtabida o'zimizda tug'ilib qoldi. Biz aytaylik, Paxtakorda qanday tayyorgarlikka ega bo'lib kelayotganini eshitgandik. Ular aytaylik, futbolkalar tayyorlagan, ataylab shu final o'yiniga kostyum shimlar tiktirilgan. Ular g'alaba uchun tayyor edi. Bu tomondan bizni futbolchilarga ham aytaylik, biz tomondan hech narsani tayyorlamasligi ularga ruhiy zarba bo'lishi, baribir murabbiylarimiz yoki rahbariyatimiz bizga ishonishmayotgan ekan degan fikrni olib tashlash maqsadida biz samolyotda shu Farg'onaga uchib kelayotgan paytda shu fikr uyg'ondi va men tezlik bilan futbolkalar zakaz qilaylik, biz ham tayyor bo'lishimiz kerak, g'alabaga oxirigacha ishonishimiz kerak deb bu maslahatni berdim va biz tezlik bilan futbolkalarga o'sha kubok egasi sohibi deb yozdirib futbolkalarga buyurtma berdik. Buni futbolchilar ham eshitdi. Bu ham aytaylik, g'alabamizda muhim omillardan bo'lgan bo'lishi mumkin, chunki futbolda ruhiy tayyorgarlik va o'ziga bo'lgan ishonch, murabbiyning futbolchilarga bo'lgan ishonchi juda katta rol o'ynaydi. Yana bir omil, shu aytib o'tganingizdek, rahbarlar ham ishonmagan bo'lishi mumkin degan fikr va bizga muxlislarning yoki bo'lmasa futbol mutaxassislarining ishonmagani bizga futbolchilar ruhlantirishimizda bu o'yinda juda ham asqotgan, chunki o'sha oldin aytib o'tganman, final shunday chiqib o'yinga chiqishdan oldin futbolchilar va murabbiylar o'zimiz qolganmiz va klubga turib futbolchilar ruhlantirdi, yigitlar mana bizga na rahbariyatimiz, na muxlislarimiz yoki bo'lmasa na futbol mutaxassislari biz o'yinga chiqmasimizdan oldin bizni mag'lubiyatga uchraganga chiqarib qo'yishgan, shu sababli o'zimizni sha'nimiz uchun, g'ururimiz uchun, oilamizdagilar ishonadi, oilamizdagilarni ishonchini oqlash uchun, o'zimizdan yaxshi nom qoldirish uchun bugungi o'yinga, bitta o'yinga mana ruhlaninglar, davay chiqinglar, isbotlaylik degan so'zlardan foydalanganmiz va bu o'z isbotini topgan. Yigitlarda o'sha kun gapni ochig'i ruscha gapirganda, futbolcha gapirganda nastroy juda ham kuchli bo'lgan, tayyorgarlik juda ham ruhiy tayyorgarlik juda ham kuchli bo'lgan va shuni hisobiga va ko'p harakatlanganimiz hisobiga Paxtakordan ko'ra ko'proq hajmdagi ishni maydonda bajarganmiz. Aytaylik, mo'jiza deb aytishimiz mumkin bu hisobda, lekin
aytaylik, bexosdan 2-1 yoki bo'lmasam Paxtakor jamoasi 4 marta 5 marta darvoza ustuniga tegib, darvozabonimiz mo'jiza ko'rsatib g'alaba qozonmaganmiz. Bu o'yinda ishonchli g'alaba 3-1 hisobida. Munosib o'yin. Ha, munosib o'yin. Hujumlar aytaylik, Paxtakor ham 3-ta 4 ta vaziyat yaratgan, lekin juda katta darajada ustunligi sezilmagan, asosan to'pni nazorat ularda bo'lgan, lekin vaziyat yaratish bo'yicha, hujumlar bo'yicha bizning jamoa ham ularga yutkizmagan, qarshi hujumlardan foydalanganmiz va 3-1 hisobidagi g'alaba, men o'ylaymanki, bu ishonchli g'alaba. Shu sababli bu tayyorgarlik ko'rish jarayonida mana shu aytgan sabablaringiz asosiy omillardan biri bo'lgan deb aytishim mumkin. Lekin xudoga shukr, o'sha final o'yinini o'tkazib bo'lganimizdan keyin aytaylik, o'yindan oldin bizga ishonmagan rahbariyatimiz yoki bo'lmasam muxlislar bizni tabriklashgan va o'sha paytda AGMK rahbariyati munosib tarzda jamoamizni mukofotlagan, aytaylik, futbolchilardan tortib massajchilargacha munosib taqdirlab, o'sha payt mashina bilan taqdirlashgan. Shu sababli men hozirgacha AGMK rahbariyatidan minnatdorman. Ular bilan do'stona xayrlashganmiz. Ularga doimo omad, sog'lik, salomatlik tilayman. Chunki aytaylik, qaysi jamoalar g'alaba qozongan bo'lsa ham, bunaqangi taqdirlar massajchigacha yoki bo'lmasam operatorgacha mashina berish holati O'zbekiston futbolida kuzatilmagan edi. Shu sababli ulardan butun umr minnatdorman. Chunki hozirgacha aytaylik, operator yoki bo'lmasam massajchi bilan gaplashganimizda Baxtiyor aka rahmat, mana o'sha sababli, o'sha AGMK rahbariyati tufayli, o'sha finaldagi yutug'imiz sababli mana shu mashinaga erishib qoldik. Shunday o'zimizni tarixda mana shunaqangi natijaga erishdik deb hozirgacha xursand bo'lib rahmat deb yurishadi. Bu hammasi AGMK rahbariyatiga bildirilgan minnatdorchilik deb o'ylayman. Lekin Baxtiyorga eng qizig'i, meni nazarimda o'sha o'yindan keyin yuz bergan desak, menimcha yanglishmayman, nimagaki siz kubokni yutdingiz, misol uchun tarix yaratdingiz klub tarixida-da. To'g'ri, o'sha esimizda chempionatda 3 o'yinda klubni olib qolgansiz, lekin eng muhimi kubok yutgansiz. Shunga qaramasdan natija ko'rsatdingiz, lekin o'sha o'yindan keyin siz iste'foga chiqarildingiz. O'sha yaxshi sharoitlarga ega bo'lgan holatda hamda biz buni to'g'ri kutmagandik. Misol uchun mana endi shu paytga kelib o'sha vaziyatda, misol uchun hali hech qayerda bir aytmagan gaplaringiz bormi? Balki futbol sizga adolatsizlik qilganmi o'sha vaziyatda? Endi ichingizdan o'tgan nima o'tgan o'zingiz yaxshi bilasiz. Shu nuqtadan nazarda olib qaraganda qanday aytilgan gapingiz bor o'sha vaziyat bo'yicha? Endi gapni ochig'i bu vaziyatni yana chuqurlashtirishni xohlamagan bo'lardim, chunki bir necha marotaba gapirildi. Baxtiyor aka, mana ko'plab jamoalarda O'zbekiston chempionatida bosh murabbiy sifatida boshqardingiz, boshqarib kelyapsiz. Nima deb o'ylaysiz, o'sha boshqargan jamoalaringiz orasida qaysi biriga borib afsuslangansiz, afsuslanasiz borganingizga va qaysi biriga borganingizga o'zingiz to'g'ri qaror qabul qilganman deb hisoblaysiz? Endi to'g'ri, murabbiylik sifatida aytaylik, bir tomondan qarasangiz, xudoga shukr, shunaqangi jamoalarga taklif qilishyapti, ishonch bildirishyapti. Bu mani yutug'i, menga bo'lgan ishonchni men juda ham qadrlayman, hurmat qilaman shu insonlarni. Lekin ayrim jamoalarga borganimda muvaffaqiyatsiz bo'lgan. Bu muvaffaqiyatsizlikni ham sababi aytaylik, faqat futbol ichidagi ishlar bilan bog'liq emas. Futboldan tashqaridagi ishlar sababli men ayrim jamoalardan ketishga majbur bo'lganman. Bularda ichida men gapni ochig'i, misol uchun Andijonga borganimni juda ham muvaffaqiyatsiz hisoblayman, chunki yomon jamoa tuzmaganidek, agar eslasangiz, o'shanda biz o'z maydonimiz Neftchi, Mashal kabi jamoa So'g'di yoni ustidan g'alaba qozondik. Yaxshi o'rinda ketib turgandik, lekin o'sha muhitni buzilishi, ozgina shu murabbiylashimga aralashilishi u yerdan ketishga majbur qilgan. Bu yerda men gapni ochig'i, murabbiy sifatida kelajagimni yo'qotib qo'yishim mumkin edi, chunki o'sha paytdagi rahbarimiz Ulug'bek Ro'ziqulov "Mansiz ishdan ketmaysan" degan joydan men ketishga majbur bo'lganman. Meni oldimda ikkita variant turgan edi shu yerda. Borib, aytaylik, Andijon jamoasida ishlab turgan rahbariyatni yomonlab o'zimni oqlab olish va Andijon jamoasida ishimni davom ettirish, yoki bo'lmasa menga ishonch bildirib Andijonga chaqirgan o'sha paytdagi Andijon jamoasi rahbariyatini aytaylik, hurmat qilgan holda jamoadan ketishman, ikkinchi yo'lni tanlaganman. O'zimni murabbiylik faoliyatimga ta'sir qilish mumkin bo'lsa-da, Andijon jamoasidan ketganman. Va ikkinchisini men o'ylayman, Buxoro jamoasi borganimni xato deb hisoblamagan bo'lardim, chunki u yerda ham Nagayev, Quttiboyev, Bayenki yaxshi jamoa tuzdik, yaxshi jamoa tuzdik. Oxirgi o'rinda ham ketganimiz yo'q edi. O'sha payt bizdan orqada AGMK bor edi, aytaylik, katta byudjeti bilan. Qo'qon 1912 jamoasi kuchli tarkibi bilan bizdan orqada edi.
Lekin o'sha yerda ozgina shoshganman deb o'ylayman va Buxoro jamoasidan bekor. Endi u yerda ham futboldan tashqari muxlislarni menga qarshi qilib qo'yishlarda yoki bo'lmasam o'sha klub ichidagi ozgina nohaqlikka chidamaganman va ketishga qaror qilganman. Ketganimdan keyin o'sha homiyimiz rahbari Akbar Alisherovich yoki bo'lmasam o'sha jamoamiz rahbari Shuhrat Ko'ziyevich Hamroyev mani jamoaga qaytishimi, chunki juda ham u jamoani tuzishimizda katta mehnat yotgan edi. Juda ham qiyinchilik bilan bu jamoani tuzgandik. Juda katta qarzdorlik bilan 5.5-6 milliard qarzdorlik bilan jamoani qabul qilib olgan edim. O'sha rahbariyat bilan birgalikda biz ishlagandik. Bu qarzdorlikdan biz qutulishga muvaffaq bo'lgandik. Shunga qaramasdan futbolchilarga menga bo'lgan ishonchi sababli va o'sha rahbarimiz Shuhrat Ko'ziyevichning qilgan sa'y-harakatlari tufayli biz yaxshi saviyadagi ayrim futbolchilar jamoaga jalb qilishga muvaffaq bo'lgandik. Ishonsangiz, o'sha o'yinda birinchi O'zbekiston chempion birinchi turida AGMK bilan o'yinga avtobusda ketayotib tarkib tuzgandik, chunki o'sha oxirgi daqiqalarda, aytaylik, oxirgi kunda Bayenkani masalasi hal bo'lgandi va biz avtobusda ketayotib tarkib tuzgandik va yo'lda, chunki tarkibimiz aniq emasdi. Kimlarni biz chempionatga o'ynatamiz, kimlarni o'ynatolmaymiz va shunga qaramasdan biz AGMK jamoasi bilan durangga erishgan edik. Jamoa, aytaylik, birorta o'yinda 3-0 yoki 3-1 hisobda mag'lubiyatga uchrab, har bir o'yin jang, har bir o'yinda qiyinchilik bilan yoki bo'lmasam durang o'ynaymiz yoki bo'lmasam mag'lubiyatga uchrardik. Qo'qonda 3-1 hisobida, Qo'qon bilan Farg'onada bo'lgan o'yinda g'alaba qozongan. Aytmoqchi bo'lganim, jamoa yomon emas edi, tushib ketishga da'vogarlar orasida yo'q edi deb hisoblayman, lekin ayrim nohaqliklar bilan chidamay ketib qolishga majbur bo'ldim. Jamoa rahbarlari qayting shuncha mehnat qildingiz deyishdi, men lekin o'sha paytda futbolchilar bilan xayrlashib qo'ydim. Hozir yana agar ketgan joyimdan qaytib boradigan bo'lsam, obro'yim tushadi, to'g'ri tushuninglar deb yaxshilikcha do'stona xayrlashdik. Hozirgacha munosabatlarimiz do'stona. O'sha paytdagi Buxoro hokimi muvoni Bahodir Nasirovich bor edi. O'shalar bilan yaxshi munosabatda qolganmiz. Aytayapman, shu Buxoro jamoasidan ketganimni to'g'ri deb hisoblayman. Qolgan jamoalarga borganim, mana AGMKga xudoga shukur bordim, muvaffaqiyatga erishdik, tarixiy yaratishga muvaffaq bo'ldik. Nobahor jamoasida men o'ylaymanki, samarali ishlaganman, chunki o'sha paytda hozirgi qilinayotgan e'tibordan 20 barobar e'tibor kam edi. Jamoani gap tortishi o'sha rahmatli Murod Rozifovich yordamlari bilan jamoani ushlab turishga muvaffaq bo'ldik. Men o'sha yerda futbolchilar menga bo'lgan ishonchi muhim omillardan biri bo'lgan va biz o'sha paytda ham 7-6 o'rin uchun kurashardik. Mana hozir tenglashtiradigan bo'lsak, Nobahor 20 barobar o'sha paytdagi 10 barobar yaxshi sharoit bilan 7-8 o'rinni olyapti. Shu sababdan o'ylaymanki, nomonda ishlagan paytim ham muvaffaqiyatli deyish mumkin, chunki juda ko'plab muxlislarga ega bo'ldim. Namanganlik muxlislar hurmat qilaman. Hozirgacha meni hurmat qilib, telefon qilib turishadi, yangi yillar, bayramlar tabriklab turishadi, maslahat bo'lsa so'rab turishadi futbolga oid masalalarda. Shu sababli Namanganda ishlagan ishim ham men muvaffaqiyatli, xayrli bo'lgan deb o'ylayman. Va eng to'g'ri qarorlarimdan biri, yaxshi qarorlarimdan biri Qo'qonga o'tganim, chunki Qo'qon 1912 jamoasiga o'tishdi. Har doim qachonlar qaytaman shu jamoani boshqaraman degan orzuim, niyatim bor edi, chunki o'zim Qo'qonliman, Qo'qon futbolida qarzdor deb o'zimni hisoblardim. Mana xudoga shukr, rahbariyat ishonch bildirishdi. Shu sababli mana bu yilgi mavsumda 5-chi o'rinni qo'lga kiritdik. Bu men o'ylaymanki, muxlislarda va rahbariyatda menga bo'lgan ishonch. Shu sababli murabbiylik faoliyatimda eng muvaffaqiyatsiz ishlagan joylarim men o'ylaymanki, shu Andijon va Buxorodagi. Va yana bitta vaziyatni qoldirib ketdim. Olimpiya terma jamoasida gap tortib ishlagan paytim ham eslamasam bo'lmaydi. O'sha paytda ham gap ochig'i juda kam vaqt qolganda jamoani qabul qilib olgandim. Tarkibni o'zgartirishga ham, shakllantirishga ham, o'yin uslubini shakllantirishga ham imkon yo'q edi. Biz o'shanda to'g'ri qiyinchilik bilan ikkinchi o'rin bilan baribir chiqdik, lekin u yerda ham murabbiy o'zgarishi sodir bo'ldi. Murabbiylik faoliyatim bir tekisda kechgan deb ayta olmayman. Xatolar ham bo'lgan, to'g'ri qarorlar ham bo'lgan. Men o'ylaymanki, Qo'qon 1912 jamoasiga o'tganim murabbiylik faoliyatimdagi eng katta burilish yasaydigan qaror deb o'ylayman. Men o'ylaymanki, Qo'qon rahbariyati bilan, shu Qo'qondagi futbolchilar bilan men murabbiylik faoliyatimni yuqoriroq cho'qqiga olib chiqa olaman. Bunga ishonib qolaman. Baxtiyor aka, yana bir savol. Shu Andijon jamoasida kelishmovchiliklar dedingiz. Biz eshitishimiz bo'yicha shu shaxsan hokim bilan
o'rtalarda kelishmovchiliklar paydo bo'lgan. Shuni hisobiga jamoadan ketishga majbur bo'lgansiz. Buni aytishimiz sababi jamoalar hozir juda aksariyat jamoalar Paxtakor va Qo'qon 1912 jamoasini hisobga olmaganda barcha jamoalar davlatning jamoalar hisoblanadi, hokimiyatni qaramog'idagi jamoalar hisoblanadi. Shunday jamoalar endi futbol tepasida shu hokimlar yoki hokim o'rinbosarlari, shu futbolga aloqador bo'lmagan shaxslar shu murabbiy ishiga aralashsa yoki futbolga aralashsa, bu qanchalik to'g'ri deb o'ylaysiz shu narsani? Men bu narsani juda ham noto'g'ri deb hisoblayman, chunki bu futbol rivojlanishiga asosiy to'siqlardan biri. Men u yerda hokim bilan kelishmovchilik bo'lgan deb aytmagan bo'lardim. Asosan o'sha paytdagi jamoa rahbari bilan ozgina bir-birimizni tushunmaganmiz va hokimga mening to'g'rimda noto'g'ri axborot kirgizilishi hokimning fikrini ozgina menga nisbatan o'zgartirgan bo'lishi mumkin. Chunki agar eslasalaring, o'shanda birinchi ishdan ketdim. Keyin rahbarlar aytishdi, qaytgin deyishdi, yana qaytdim va hokim bilan gaplashganimizda men to'g'rimda juda ham boshqacha fikrlar, mening gaplarimni eshitishgandan keyin, "Men san to'g'ringda noto'g'ri fikrga borgan ekanman, Baxtiyorjon, xafa bo'lmaysan" deb aytishgan. Shu sababli u yerda viloyat hokimiga hech qanday mani e'tirozim yo'q, ularga xafagarchiligim yo'q. Menga o'sha paytda bo'ldi, yilda oxirigacha ishlagin, o'zing olib borasan deb rahbarlar ishonch bildirishdi. Lekin biz o'sha o'yinni qaytganimizdan keyin Bunyodkor jamoasiga mag'lubiyatga uchradik va Bunyodkor bilan bo'lgan o'yindan keyin o'sha paytdagi jamoa rahbari Baxtiyor aka o'rningizga o'sha yordamchi murabbiy Shukrat aka yo'q. O'sha kimmi, kim bor edi? O'sha liga. Ligada aytishdi, o'rningizga o'sha vaqtinchalik bo'ladigan bo'ldi deb bitta o'yin o'tgandan keyin yana bu hokim yoki bo'lmasam o'sha avtoprom rahbarining aytgan gapi emas, o'sha paytdagi Ma'ruf Jamoliddinovich telefon qilib, "Aka, shunaqangi qarorga keldi" degandan keyin men yana bahslashishni xohlamadim, yana rahbarlarga borib arz qilishni xohlamadim va bu qarorini to'g'ri qabul qildim va aytib o'tganimdek, murabbiylik faoliyatimga ta'sir qilishi mumkin edi bu qarorim, chunki rahbarlar mendan o'sha paytda g'azablanishdi, chunki noto'g'ri biz aytgan narsani qilmadi, biz "Men siz bo'shamaysan" deb aytgan bo'lsam-da, bo'shab ketdi deb mendan xafa bo'lishgani bor narsa, lekin men ham o'sha paytda yana kurashdi, o'sha meni aytaylik, menga ishon, asosan Ma'ruf Jamoliddinovich meni Andijonga o'tishimga sababchi bo'lgandi, shu sababli Ma'ruf Jamoliddinovichga qarshi borishni xohlamadim va yana ishlashni to'xtatdim. Lekin shunga qaramasdan bari vaqt o'tgandan keyin Ma'rufjon bilan ham gaplashib turamiz, gaplashganmiz, o'sha vaziyatda ozgina kelishmovchilik bo'lgan, aka agar o'sha payt kelishib ishlaganimiz yaxshi jamoa edi degan fikrlar bildirgan. Men bari do'stona munosabatlarda shunday vaziyatga qaramasdan saqlab qolishga muvaffaq bo'lganman. Umuman Shuhrat aka, hozir mana shu savolimizni oxirigacha yetkazib qo'ysak-da, shu davlat komandalariga, shu aytganimdek hokimlarni, hokim o'rinbosarlari, shunaqa davlat odamlarini aralashuvini qanday baholaysiz? Shu savolga aniqroq javob bering. Shuni bitta misol qilib keltirib o'taman. Men aytib o'tdim, bu juda ham noto'g'ri, lekin afsuski O'zbekiston klublarining ayrimlarida shunaqangi vaziyatlar uchraydi. Aytaylik, hokimni kuyovi yoki hokimni jiyani kimidir jamoada yuradi. O'sha payt ochiq-oydin aytaman, menga hokimni kuyovi deb tanishtirishgan futbolchi bor edi, jamoada yurardi. Men o'sha payt aytdimki, "Mayli" dedim, "asos tarkib bilan shug'ullantiraman, lekin asos tarkib o'yinlariga tushishing hammani mehnat qilsa, mehnatiga yarasha tarkibda o'ynaydi. Lekin kimdir agar ishimga aralashib, tarkibga qo'ymayapsiz yoki qandaydir masalada meni bezovta qiladigan bo'lsa, o'rinbosarlar tarkibiga o'tkazaman va bu boshqa temaga qaytmaymiz" deb aytganman. O'sha payt o'sha futbolchini, endi ism familiyasini aytmayman, dadasi keldi va "Baxtiyorjon, mana siz murabbiy bo'lgandan beri meni o'g'lim o'ynatmayapsiz, mana hokimni kuyovi, hokimga borib ustingizdan arz qilaman, bunga jamoalardan taklif tushgan, men tushuntiryapman, amakijon, to'g'ri tushuning, o'g'lingiz tortganda men qo'yardim tarkibga, men o'zimga o'zim dushman emasman, men ham jamoam yutishini xohlaydi" desam ham, gapni ochiq, juda asabimni buzib ketdi, tushuntirishimga qaramasdan tushunmadi. Bir yarim soat biz bahslashdik, xafa bo'lib ketishda ustimdan arz qilaman deb ketgandan keyin, to'g'ri aytaylik, bu futbolchi meni tarkibdan olib tashladi, meni faoliyatimga ta'sir qilishi mumkin edi. Andijonda ishlab turgan faoliyatim, men futbolchini o'sha futbolchi chaqirdim, "Uka,
ertadan boshlab o'rinbosarlar tarkibiga mashg'ulotlar. Bilasan, nimaga desam, ha, Baxtiyor aka bilaman. Chunki dadasi kelganidan xabari bor. Men ham bilan o'g'il bilish kelishgan. O'shaning xafagarchilik bo'lmasin, ertadan boshlab o'rinbosarlar tarkibiga o'tasan deganman va o'rinbosarlar tarkibiga o'tkazganman. Men o'ylaymanki, bunday holatlar, lekin o'sha paytda men xursand bo'lganim, hokim o'sha paytda aralashmagan, menga hech qanday e'tiroz bildirmagan. Men shunday ta'surot qoldirganki, balkim hokim nomidan foydalanadigan ayrim insonlar ham mana shunaqangi ishlar ko'pincha qilishadi. Bu aytib o'tganim O'zbekiston futbolining rivojlanishiga to'sqinlik, juda ham katta to'sqinlik qiladi. Bu juda ham noto'g'ri holat, bu murabbiyni obro'yini tushiradi, chunki aytaylik, yuqori saviyali futbolchilarni siz safiga saviyasi futbolchi kimidir qarindoshi sababli qo'yib qo'ysangiz, bu juda ham noto'g'ri holat, murabbiy obro'yini yo'qotadi. Yana bitta misol, aytaylik, jamoamizga bitta jamoada mana shu o'g'lim o'ynatgan, mana yaxshi saviyadagi futbolchi deb ayrim insonlar olib kelib ko'rasiz, asos tarkib tortishi qiyin. Mana imkon bermading, xafa bo'lishlari mumkin. Mana shuni misol qilib aytib o'tishim mumkinki, mana bu yilgi mavsumda 20 yoshli futbolchini biz jamoamizga taklif qilyapmiz va men o'zim u yigitni uyiga borib, uydagilar bilan gaplashib, aytaylik, o'sha oyligini ham yaxshi taklif qilib, men buni nimaga aytayapman? Ayrim pul sabab, pul bo'lsa o'ynaydi, boy do'g'li o'ynaydi degan fikrlar har doim ham noto'g'ri bo'lavermaydi. Siz aytib o'tgandek, hokimlar aralashuvi har doim ham muhim omillardan biri bo'lmaydi. O'zini hurmat qilgan murabbiy bunday vaziyatlarda o'zini munosib tutish kerak va bunday yo'llarga yurmash kerak. Men o'sha futbolchini uyiga boryapman, aytaylik, unga yaxshi summa taklif qilyapman, shunda ham hal qilishim qiyin bo'ladi. Aytmoqchi bo'lganim, biz murabbiylar o'zimizga kerakli yoshmi, kambag'almi, boymi, biz toifaga bo'lmaymiz. Yaxshi saviyadagi futbolchimi, o'shani jamoamizga jalb qilish uchun qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Biz uchun murabbiylar yutug'i nima? Yosh futbolchi o'ynab ketsa, yaxshi saviyaga chiqsa, yaxshi jamoalarga o'tsa, yaxshi pul ishlasa, yaxshi shartnoma tushsa, bu bizning asosiy yutuqlarimizdan bittasi deb hisoblayman. O'shanda siz bu meni qo'limda o'ynagan, shuni yaxshi saviyada futbol o'ynashiga men o'zim mehnatim singan deb faxrlanib yurasiz. Shu sababli to'g'ri, bunday holatlar bo'ladi, lekin ayrim insonlarning pulga bog'liq tanish bilish kerak degan fikrlariga ham qo'shilmagan bo'lardim. Agar o'zida qobiliyati bo'lsa, men o'ylaymanki, yuqori saviyada o'ynab keta oladi futbolchilar. Shuning uchun Baxtiyor aka, mana juda yaxshi fikrlar bildirdingiz va o'sha murabbiylik faoliyatingizda ham baribir o'sha xolisimi yo'qmi, to'siqlarni yengib o'tyapsiz-da. Mana buni bir misoldan aytdim, mesela Surxonda shunaqa bo'lgan, agar adashmasam. Umuman murabbiylik faoliyatingizda o'sha Gulistonda boshlagandingiz-da, mana shu paytgacha bunda sarf soqsak, adashmasam bir 7 tamiga klubni o'zi o'zgartirish ulgurdingiz-da. Hozir 44 yoshdasiz Baxtiyor aka. Umuman nima deb o'ylaysiz, bu ko'p raqam emasmi? Ko'p raqam. Bu normal holat emas. Gap ochig'i aytib o'tganimdek, bu yerda meni ozgina sabrsizligim yoki haqliklarga chiday olmasligim sababdir. Bu gap ochig'i o'zim ham o'ylanib qolaman. Yaqinda bir ko'rsatuvda shunday vaziyat bo'ldiki, intervyu beryapman. Aytaylik, jamoalarni qaysi jamoa tushib qolgani yaxshi yoki bo'lmasa qaysi jamoa tushib ketsa O'zbekiston futbolchilari uchun Andijon bilan Buxoro, unisida ham ishlagan, bunisida ham ishlaganman. Gapni ochiq, unisiga omad tilasangiz, bunisida ham ishlaganman. Buni muxlislarni ham hurmat qilaman, bu jamoani. Shunaqangi vaziyat bo'lib qoldi. Gapni ochig'i o'zim ham xijolat bo'lib ketdim, chunki kubok final to'g'risida gapiryapsiz, agentga ishlaganman. Oliylik, superligadan tushib ketadigan jamoalar gapiryapsiz, ikkalasida ham ishlaganman. O'shaning uchun ozgina bu normal holat emas. Men o'ylaymanki, bu vaziyatga shu Qo'qondagi ishim sababli men o'ylaymanki, nuqta qo'yamiz, bir necha yillar davomida ishlashga muvaffaq bo'laman. Va ayrim sabablar, ayrim vaziyatlarda esa jamoani almashtirishimga, misol uchun Novbahorda yomon ishlayotgan yo'g'imi, yo'q edi. Keyingi yilga jamoamiz 2016 yilgi mavsumga tayyor holatda hokim o'zgardi. Hokim meni tanimasligi, hokimga noto'g'ri axborot kiritilganligi sababli ular murabbiyni o'zgartirishga muvaffaq o'zgartirish qaror qilishdi va bu qaror Namangan futbolini bir necha yil orqaga surib yubordi. Chunki jamoa tayyor holatdan yana boshqatdan jamoa tuzildi, jamoa superligadan tushib ketishiga ozgina qoldi va mana hozirgacha gapni ochig'i o'zini tiklay olgani yo'q. AGMKdan mana hozir to'xtalib o'tdik. Shu sababli ayrim jamoalardan nohaq holatda men o'ylayman, ketganman. Ayrim holatlarda o'zim qaror qabul qilganman. Shu sababli shunday holat bo'ldiki, bir necha jamoalarda ishlashga muvaffaq bo'ldim.
Buni plus tomoni ham bor. Qaysi ma'noda? Aytaylik, hozir jamoalar kam, 14 ta jamoa Superligada qatnashyapti va Pro Ligada ham sanoqli jamoalar o'z oldiga maqsad qo'yyapti. Pro litsenziyasiga ega bo'lgan murabbiylar ham 80 dan oshiq. Aytaylik, ish topish hozirgi paytda oson ish emas. Lekin jamoalardan ishdan bo'shab ketishimga qaramasdan unaqangi juda uzoq taraf qolmayman. Aytaylik, takliflar tayyor turgan. Bitta vaziyatda ishsiz qolgan paytimda Ulug'bek Boqoyev bilan ishlaganmiz. Men yordamchi bo'lib ishlaganman, lekin bu ishim ham samarali bo'lgan deb o'ylayman. Aytaylik, Andijondan keyingi ozgina to'kilgan obro'yimni o'sha Buxorodagi hamkorlikda ishlagan ishim tufayli yana tiklab olganman va yana takliflar bo'la boshlagan. Bu meni yutug'im deb o'ylayman. Bu meni taklif qilishlarini jamoalarga, to'g'ri jamoalardan ketaman, yana taklif bo'ladi. Xudoga shukr qilishim kerak. Bu insonlarni, menga taklif bildirayotgan insonlarni qadrlashim kerak. Shunaqa ishonch bildirib turganligi sababli va men o'ylaymanki, Qo'qonda bir necha yillar davomida ishlashga muvaffaq bo'laman. Shu sababli intervyularimda ham shartnoma to'g'risida so'rashganda men shartnomaga e'tibor bermasdim. To'g'ri, 1 yilga tuzganman, lekin 10 yil ishonch bildirishsa, 10 yil ishlashga tayyorman. To'g'ri, Navbahorda qachondir ishlash niyatim, orzuim bor deb aytganman. Men hozir Qo'qon jamoasidan, xudo xolisa, aytaylik, O'zbekiston milliy terma jamoasi yoki bo'lmasa chet el klubiga faqat ketish taklif bo'lsa, rahbarlar ko'rib chiqsa, faqat shundagina ketishga tayyorman deb aytganman. Bunga asos sabablardan biri, birinchidan qo'qonlik bo'lganim. Ikkinchidan, mana shu siz aytib o'tgan vaziyat jamoani ko'p alishtirishi, meni o'zimni ham obro'yimga putur yetkazish mumkinligi sababli bir jamoada bir necha yil davomida ishlamoqchiman va bir necha yillik mehnatingiz samara berishini ko'rsatmoqchiman. Baxtiyor aka, mana aytyapsiz, bir yillik shartnoma tuzaman deyapsiz. Bu o'zbek futboli uchun normal holat. Kimlardir bir necha oyga shartnoma tuzadiganlar ham bor, masalan yarim mavsumga bo'lishi mumkin, nari borsa bir mavsumga. Lekin jahon futboli tajribasida ko'radigan bo'lsak, yangi murabbiy kamida 2 yilga, bo'lmasam 4-5 yilga shartnoma tuzadi. Bu nimadan dalolat beradi? O'zbek futbolida shu qisqa muddatli shartnomalar bu murabbiyga nisbatan ishonchsizlikmi yoki rahbariyatni almashib ketishidan tashvishga tushishmi bu? Men gapni ochig'i, bu holat to'g'ri. Chet elda to'g'ri yo'lga qo'yilgan, aytaylik, 5 yil yoki 3 yilga shartnoma qilinadi. Agar shartnomaga klub amal qilmasa, aytaylik, murabbiyni bo'shatishni xohlasa, qandaydir kompensatsiya to'lanadi va keyin bo'shatiladi. Men bu vaziyatda boshqalar uchun javob beraman, o'zim uchun nimaga 1 yillik shartnoma? Aytaylik, 5 yillik shartnoma tutsam ham, aytaylik, natija qila olmasam, meni murabbiylikdan bo'shatishni xohlasa, men 5 yilga tuzganman, menga 4 yilim uchun kompensatsiya to'ladi deb hech qachon aytmayman. Yoki bo'lmasam 1 yillik shartnoma tuzdimda, agar menga ishonch bildirsa, yo meni maniyatga chaqirib ishlayapti, boshqa klubga ko'proq pul to'lashyapti deb ketib qolmayman. Shu o'zimning xarakterim bilganligim sababli menga shartnoma muddatining ahamiyati yo'q. Aytaylik, 3 yilga tuzdim, balkim bu noto'g'ridir, chunki aytaylik, AGMKda ham himoyalanmaganligim sababli ishdan bo'shatib yuborishdi. Agar aytaylik, 3 yillik shartnoma tuzilganda bu murabbiyga kompensatsiya to'lash kerak, undan ko'ra ishonch bildiraylik, o'ylab ko'rishlari mumkin edi. Bu kam muddatga shartnoma tuzilishi, men o'ylaymanki, murabbiylar uchun minus. Lekin men o'zimning xarakterim bilganligim sababli ko'p yillik shartnomaga qiziqmayman, chunki qaysi jamoada ishlagan bo'lsam, qaysidir jamoadan yaxshilik bilan ketganman, qaysidir jamoadan bo'shalib ketganman, qaysidir jamoalarda futbolchilar yoki men o'zimni mablag'larim qolib ketgan, lekin hech qaysi jamoaga qarshi hech qachon federatsiyaga arz qilib pulimni olib beringlar deb yozmaganman, chunki o'sha yerda nonini yeganman, ozmi ko'pmi oilamni boqganman. Shu sababli bunday holatlar meni faoliyatimda bo'lmasligi sababli, o'zimni xarakterim bilganligim sababli ko'p yillik shartnomaga qiziqmayman. Chunki ishonch bildirishsa, 1 yilga tuzishdimi, ishonch bildirishsa, bemalol rahbarlar o'ylashi mumkin, bu 3 yillik, 4 yillik shartnoma. Men shuni davom ettiraveraman. Agar ishonch bildirishmasa, 5 yillik shartnoma tuzgan bo'lsam ham, ko'ryapmanmi, nohaqlik bo'lyapti, ishonch bildirishmayapti, jamoani ichida noto'g'ri ishlar bo'lyapti, shartnomaga qaramasdan bo'shab ketishim mumkin. Shu sababli men o'ylaymanki, bu holat bir tomondan noto'g'ri, siz aytib o'tganingizdek, baribir murabbiylar himoyalanishi kerak. Shunda aytaylik, qaysidir vaziyatlarda murabbiy kamsitilgan holda o'zini sezmaydi yoki bo'lmasam nohaq ishdan bo'shab ketilmaydi.
O'zbekiston futboli ham shunga kelishi kerak, aytaylik 2 yillik, 3 yillik shartnomalar. Murabbiy o'zini ham baribir obro'yini, o'zini qiymatini bilish kerak. Aytaylik o'sha shartnoma tuzganda bandlarga kiritib ketsangiz, murabbiy bundan yutadi, nohaq holatda bo'shatib ketilish holatlari kamayadi deb o'ylayman. Men o'ylaymanki, O'zbekiston futbol ham bosqichma-bosqich shunday holatga keladi, futbolchilar bilan ham va murabbiylar bilan ham shunday shartnomalar tuzilishi sekin-asta yo'lga qo'yiladi. Bu men o'ylaymanki, O'zbekiston uchun, futbol uchun foyda bo'ladi. Chunki futbolchilar ham 1 yillik shartnoma tuzadi. 1 yillik shartnomasi tugagandan keyin yaxshiroq o'yin ko'rsatib qolsa, undan taklif bo'lyapti, bundan taklif bo'lyapti. Ko'proq summa berib turgan jamoaga o'tishga harakat qilishadi. Uni saqlab qolish uchun klub o'zini smetasidan, byudjetidan chiqqan holatda ham unga ko'proq pul va'da qiladi. Shu sababli ozgina mana shunaqangi noxush vaziyatlar bo'lib qolishi mumkin. Gapni ochiq ayrim vaziyatlarda futbolchilar ham hozir shunaqangi bo'lyaptiki, bizni paytda bunaqangi emas edi. Gapni hozirgi paytda auksionga aylantirib qo'yishyapti. Sezon tugayapti. Kimga taklif bo'lsa to'g'ri, ularni ham to'g'ri tushunish kerak. Oilasi bor, boqish kerak. Lekin pul har doim ham hamma narsani hal qilmaydi. Aytaylik, qayerda insonlarga bo'lgan munosabat, mehr, ishonch ko'proq rol o'ynashi kerak. Aytaylik, ozgina ko'proq pul bersa, boshqa jamoaga o'tib ketaverish, u yerga moslashish kerak. Bu futbolchining ham aytaylik, faoliyatiga ta'sir ko'rsatishi mumkin. Jamoaning ham yetakchi o'yinchilarini yo'qotib qo'ygan jamoa aytaylik, yana yaxshiroq saviyadagi jamoa yig'ishi uchun yana qiynaladi, yana o'yinchi olish kerak, o'yinchi moslashib ketish kerak. Shu sababli shunaqangi shartnomalarga biz sekin-asta kelishimiz kerak. Umuman Baxtiyor aka, mana juda to'g'ri fikr bildirdingiz va gapingizdan bilinib turibdi, siz Qo'qonda o'z aytgan o'zingiz joyingizni topdingiz, o'rningiz o'ziga mos va xos jamoa desak bo'ladi va shartnoma tugadi. Ya'ni gaplardan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, siz bir kuchimiz mumkinmi bir o'zaro ishonch asosida bir 2-3 yillik shartnomaga rasmiy imzo chekishingiz yangi mavsumda? Yo, endi yangi mavsumda biz hamkorlikni davom ettiramiz deb aytdik, lekin shartnoma necha yilga mo'ljallangan, qanaqangi qilamiz deb gaplashganimiz yo'q. Men o'ylaymanki, rahbariyat ham meni ishlash uslubimni ko'rishdi, futbolchilarga bo'lgan munosabatim. Men o'ylaymanki, ular ham bunday agar shartnoma taklif qilishdan qaytishmaydi. Lekin bu muhim omillardan bo'lmaganligi sababli men necha yillik shartnoma qilamiz degan g'oyani o'rtaga tashlaganim yo'q. Men o'ylaymanki, yangi yildan keyin shartnomaga imzo chekamiz va necha yilga taklif qilishsa, shu muddatga men shartnoma tuzishga qaror qabul qilganman va o'ylaymanki, yangi yildan keyin yana rahbarlar bilan gaplashib olamiz. Lekin yangi yilgacha bo'lgan seleksiya jarayonini davom ettirish, kamandan keyingi faoliyat to'g'risida gaplashganimizda ko'nglingni xotirjam qil, jamoa qilgin, ishonch bildirib nima qilingan, shu sababli keyingi yil ham Qo'qonda qolishim aniq. Umuman Baxtiyor aka, shu o'rinda bitta savol tug'ildi. O'sha sizni Qo'qon jamoasida ishlar ismingizga yarasha o'sha baxtiyorligingiz bilinib turibdi Qo'qon jamoasi faoliyati orqali. Umuman shuni hisobga olganda baribir jamoada nimadandir qoniqmay qolgan jihatingiz bormi? Misol uchun aytaylik, bir muhitni buzayotgan holat yoki bir tashkiliy tomondan va shunga bir o'zingizni bir fikringizni ochib qo'ydan aytib o'tsangiz. Men Qo'qonda to'g'ri aytib o'tdingiz, baxtiyorsiz deb, yana bir asosiy omillardan biri shu Qo'qonda ishlashim. Xudoga shukr, yaqinlarimni oldidaman, onajonim oldilaridaman. Har o'yindan oldin futbolchilik paytimda ham, murabbiylik paytimda ham o'yindan oldin telefonda gaplashib, ayajonimni duolarini olib o'yinlarga chiqardim. Hozir menda shunday imkoniyat bor, o'yinlardan oldin hovliga o'tib, ayimlar bilan gaplashib, duolarini olib, keyin unga tayyorgarlik ko'rish, bu ham menga ozgina erkinlik beradi, ruhiyatimni ko'taradi. Shu sababli men o'ylaymanki, umrlari uzoq bo'lsa, Xudo xolasa, shu yaqinlarim oldida bo'lish imkoniyati ham menga juda manzur keldi. Endi gapni ochig'i, tashkiliy ishlardan Qo'qon jamoasi juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. U yerda Shuhrat aka Mo'minov tashkiliy ishlarda bizga yordam qilyapti. Jamoani aytaylik, Toshkent Qo'qon yo'nalishida yoki bo'lmasam o'yinlardan keyin qaytishida transport masalasi yoki bo'lmasam mehmonxona masalasi, safarlarga chiqqanimizdagi mehmonlar bir kun oldin borishadi, joyda tayyorlab qo'yishi, men xohlagan darajada tashkiliy ishlarda tashkillashtirib berishyapti. Shu sababli men bu insonga o'zimni minnatdorchilik bildirib o'tgan bo'lardim. Bizning jamoamiz yutuqlarida Bo'shqurat aka Mo'minovning
xizmatlari beqiyos. Endi men qoniqmagan narsa bor deb aytmagan bo'lardim, lekin men xohlagan narsa jamoa yuqoriroq bosqichga chiqishga tayyor. Men o'ylaymanki, Qo'qon bosqichma-bosqich yilma-yil o'z oldiga Osiyo Chempionlar Ligasiga chiqish vazifasi, chempionlar uchun kurash vazifasi qo'yiladi va bunga yarasha sharoitlar ham yaratilib boradi. Aytaylik, bu yerda shu stadion masalasi, afsuski o'sha o'qish paytida imtihonlar topshirilishi sababli ozgina o'yingohimiz chimi, maydonimiz chimi ozgina yomonlashib qoldi. Ko'p jamoalar kelganda ozgina norozi bo'lishdi, men to'g'ri tushunaman. Futbolchilar ideal sharoitda to'p surishsa, bu futbolimiz saviyasini ham ko'taradi. Shu sharoitlarimizni birgalikda men o'ylaymanki, yanada yaxshilashga muvaffaq bo'lsak, meni armonim bo'lmasdi. Shu rahbarlar bilan gaplashganimda ham to'g'ri hozir emas, lekin bosqichma-bosqich Osiyo Chempionlar Ligasi chiqsak, o'sha rahbarimiz klubi Baxtiyor Tolipov meni armonim qolmasdi. Men o'ylaymanki, agar Qo'qon jamoasi Osiyo Chempionlar Ligasiga chiqsa, rahbarlarining shuncha yillik qilgan mehnatlari o'z mevasini bergan bo'lardi. Biz bu uchun tayyor holatda chiqishimiz kerak. Kamchiliklar gapni ochig'i yo'q deb aytishim mumkin, lekin boshqa jamoalarga nisbatan aytaylik, biz bahslashimiz uchun byudjetimiz sekin-asta ko'tarilib boradi, men o'ylayman, va biz o'z tarkibimizni yuqori saviyadagi futbolchi bilan to'ldirsak, biz bemalol AGMK, Paxtakor kabi klublarga raqobat qila olamiz. Shu meni xohlagan narsam, orzuim shu. Qo'qon jamoasini rahbarlarini, Qo'qon muxlislarini orzusini ro'yobga chiqarish. Bu o'zimni ham orzuim, afsuski shu AGMK jamoasi bilan bu orzuimga klub bilan Osiyo Chempionlar Ligasida o'yinlarda o'zimni sinab ko'rish edi. U yerga chiqdim, lekin afsuski qatnashishga muvaffaq bo'lmadim. Endi Qo'qon jamoasida men o'ylaymanki, bunday AGMK bilan bo'lgan holat bo'lmaydi, chunki o'zim qo'qonlik, meni qo'llab-quvvatlaydigan insonlar u yerda juda ham ko'plab. Shu sababli menga nisbatan u yerda ishlash osonroq. Baxtiyor aka, mana o'zbek futbolida hakamlar masalasida jiddiy e'tiroz bildira oladigan, ularni tanqid qiladigan sanoqli murabbiylardan birisiz. Buni avval ham ko'rganmiz. So'nggi paytlarda mana hakamlik bobida juda ham xunuk holatlar qayd etildi. O'sha kelishilgan o'yinlar, boshqa masalalarda hakamlar, bir qator hakamlar jazolandi va yana bu ish surishtiruvchilari yana davom etmoqda deya xabar berishyapti. Nima deb o'ylaysiz? Bu borada masalan shaxsan o'zingiz shunaqa hakamlarga duch kelganmiz o'yin paytida? Shuncha yildan beri masalan murabbiylik qilyapsiz futbol ichida. Atayin shu kelishilgan o'yinlarda ishtirok etgan hakamlar o'yin boshqargan o'yinlarini necha foizida ishtirok etgansiz? Bevosita sizga nohaqlik qilgan shunaqa. Yo, endi gapni ochig'i birinchisi shuni aytib o'tamanki, mana O'zbekiston futboli rivojlanishi uchun juda katta hajmda ish olib borilyapti. Bu yerda kelishilgan o'yinlarga qarshi kurashish, 3-3 o'yinlar bo'lardi, ularga qarshi kurashish qatoriga men o'ylaymanki, hakamlarga qarshi kurashish to'g'ri qarorlardan biri deb hisoblayman, chunki futbolning rivojlanishida nafaqat kelishilgan o'yinlar yo'qotish, balki qaysidir jamoaga atayin yon bosish holatlarini ham yo'qotish kerak. Mana xudoga shukur, O'zbekiston futbolida mana muxlislar ham yaxshi bilishadi, oxirgi yillarda 3-3 o'yinlari yo'q bo'ldi, kelishilgan o'yinlar yo'q deb aytishimiz mumkin. Chunki o'tgan yillarga nisbatan bu tomondan ijobiy o'zgarishlar bo'ldi. Endi keyingi bosqich, agar shunday hakamlik bo'layotgan bo'lsa, atayin qaysidir jamoaga yon bosib, buning uchun qandaydir mablag' olayotgan bo'lsa, men o'ylaymanki, bu juda ham noto'g'ri holat va bunga chek qo'yish kerak. Bunga qarshi kurashyapti. Men o'ylayman, shu kurashib turgan insonlarga Xudo kuch-quvvat berishini tilab qolaman va oxirigacha bu ishlarni olib borishini tilab qolaman. Agar kelishilgan o'yinlar bo'lmasa, 3-3 o'yinlar bo'lmasa, hakamlar atayin qaysidir jamoaga yon bosmasa, o'shanda jangovar o'yinlar ko'payadi, O'zbekiston futboli rivojlanadi. Men o'ylaymanki, bu faqat foyda bo'ladi. Siz aytgan fikringizga, shunday o'yinlarda qatnashganmiz degan fikringizga, endi men murabbiy sifatida ko'rsam, to'g'ri, hakamlar ham adashadi. Har qanday jamoamga nisbatan noxolis harakatga men o'zimni e'tirozimni bildiraman. Aytaylik, qizishib turgan paytingizda hakam to'g'ri qaror chiqargan bo'lishi mumkin, lekin sizga shunaqangi ko'rinadiki, hakam sizni jamoangizga endi bo'lishi mumkin. Bu vaziyatlarga to'xtalib o'tmagan bo'lardim. Bu holat qaysidir hakamlarning chetlatilganligi, bunday holatlar borligidan dalolat beradi. Chunki qandaydir
isboti bo'lmasdan turib bunday chetlatish holatini qilish menimcha noto'g'ri bo'ladi. Shu sababli, demak, siz aytgan o'yinlar demak bor. Men hozir murabbiy sifatida shunday o'yinga duch kelganman deb aytishim o'ylaymanki shart emas. Mana yana bitta misol, mana Neftchi Turon bilan bo'lgan o'yindagi holat. Gapni ochig'i Neftchini o'sha yosh futbolchisiga men juda achinyapman. 10 yil futboldan chetlatilish va qamoq jazosiga hukm qilinishi. Bu men o'ylayman noto'g'ri, baribir futbolchini to'g'ri tushunish kerak. O'sha paytda uni fikri shunday bo'lganki, mana men aytib o'tgan holat qizishib turgan payt jamoasi yutqizyapti. Penalti qo'ymadi deb hisoblagan, to'g'ri, uni sekinlashtirgan holatda ko'rilgan hakam haq bo'lib chiqdi. Lekin o'sha futbolchi o'sha paytda penalti qo'ymagan deb hisoblagan va qizishgan holda mana shunday holatga duch kelgan. Bu yosh futbolchini psixologiyasida bo'ladigan narsa. Men o'ylaymanki, shu to'g'ri, futbolchi aybdor, lekin uni ham oilasi bor. Futboldan mahrum bo'lyapti, oilasini boqish imkoniyatidan futbol orqali mahrum bo'lyapti va yana qamoq jazosiga hukm qilinishi mumkin. Men o'ylaymanki, bu yerda bu futbolchini ozgina to'g'ri tushunish kerak va kechirish kerak. U noto'g'ri qilgan, lekin oilasi uchun to'g'ri. Bu bunday holatlar duch kelmasligi uchun qandaydir qattiq jazo qilishga qaror qilishgandir. Lekin bu yerda mana aytib o'tilgandek, hakamlarning ham aybi bor. Qaysidir vaziyatlarda hakamlar ham futbolchini yoki murabbiyni quyushqondan chiqishga majbur qilib qo'yishadi. Mana misol qilib aytaman, biz Lokomotiv jamoasi bilan o'ynayapmiz. 1-0 hisobida mag'lubiyatga uchrayapmiz va Lokomotiv jamoasi futbolchilar darvozabon 3 marta 4 marta yotib oldi. O'yinchilar tomir tortishadi, yotib oldi. Bir 10 daqiqa vaqt cho'zishdi. Lekin hakam 3 daqiqa yoki 4 daqiqa qo'shib berdi. Men e'tiroz bildiryapman. Hech bo'lmasa to'g'ri 1 minutda gol kiritmashingiz mumkin, lekin fakt, aytaylik, vaqt cho'zilgan holatda hakam kompensatsiya qilish kerak. 5 minut 6 daqiqa qo'shib berilgan vaziyatda 3 minut qo'shib beryapti. Biz Paxtakor, xuddi o'sha hakam Paxtakor bilan o'yinga kelyapti. Paxtakor jamoasiga 2-0 hisobida mag'lubiyatga uchrayapmiz. 3 minut 4 minutda Paxtakor jamoasiga 2 gol urish juda ham qiyin vaziyat. Lekin bu hakam 5 daqiqa qo'shib beryapti. Mantiq men bu yerda ko'rmayapman. Hal bo'lgan o'yinda, aytaylik, durangga erishish qiyin bo'lgan o'yinda kamroq qo'shib o'yinni tugatish kerak. Imkoniyat bor. Haqqoniy holda imkoniyat bor. Jamoa durang uchun harakat qilyapti, hujumni uyushtiryapti. Gol urish imkoniyati bor, 3 daqiqa qo'shib o'yinni tezda tugatib qo'yapti. Mantiq ko'rmayapman. Bu yerda hakamlar ham aybdor bo'lib qolyapti. Hakamlar, men o'ylaymanki, to'g'riroq, oqilonaroq qaror chiqarishsa, bu O'zbekiston futboli uchun faqat yutuq bo'ladi va murabbiylar va o'yinchilarning asabiylashishiga olib kelmaydi bunday holatlar. Aytmoqchi bo'lganim, hakamlar ham o'zi o'yinchilarning asabiylashishiga yoki murabbiylarning asabiylashishiga o'zlarining noto'g'ri qarorlari bilan sababchi bo'lib qolishyapti. Agar e'tibor bersangiz, mana Ravshan Ermatov, Kavalenkalardan keyin hakamlik saviyasi endi tan olish kerak. Mana mayli, hozir futbol to'g'risida ham gapirdik. Mana nufuz tushib ketib turgan O'zbekiston Kubogi finallari, nufuz tushib ketib turgan futbolchilarni ham tanqid qilamiz. Lekin hakamlik saviyasi ham tushib ketganligidan dalolat beradi. Aytaylik, ayrim futbolchilar futbolchi bo'la olmayapti, hakamlikka boryapti. Bu nimadan dalolat? Shunchalik hakamlikni yaxshi ko'rishadimi yoki bo'lmasa bunda qandaydir sabab bormi? Moddiy daromad. Ha, bu savolga javob topish juda ham qiyin. Shu sababli men o'ylaymanki, mana shu nohaqli, noto'g'ri o'yinlarga qarshi kurashib turgan mutasaddilar to'g'ri qaror topishadi. Bu men o'ylaymanki, kelajakdagi kelishilgan o'yinlar to'xtalishiga, noto'g'ri, noxolis hakamlik qilinishiga asosiy sabablardan biri bo'ladi. Aytmoqchi bo'lgan, bu insonlarning qilgan mehnati o'z mevasini beradi, samarasini beradi. Shunday o'yinlar bo'lmasa O'zbekiston futboli rivojlanadi. Biz har doim xafa bo'lib yuraveramiz, jahon chempionatiga chiqmayapmiz, nimaga qachon chiqamiz. Bunday olib qarasak, o'zimizni futbolimizni muammolar juda ham ko'p, juda ham yetarli. Mana nechta muammo ko'tarildi. Hokimlarda yoki katta rahbarlarda aralashishi, qaysidir futbolchi jamoaga tiqishi, bu futbolchilar mashg'ulotlar jarayoniga ham ta'sir qiladi. O'yinni qo'yib turing. Mashg'ulotlar jarayoni bitta saviyasi futbolchining tarkibga qo'shilishi mashg'ulot jarayonini tezligini pasaytirib yuboradi. Yoki bo'lmasam kelishilgan o'yinlar, kelishilgan o'yinda futbolchi chiqdimi, bor kuchi bilan o'ynamaydi, bu futbolchining yuqori saviyaga chiqishiga xalaqit beradi. 3-3 o'yin xuddi shunaqangi, o'z maydonida muxlislar oldida g'alaba qozonib, men bu vaziyatlarni yaxshi bilganligim sababli O'zbekiston futboli bu bosqichlardan o'tganligi sabab men aytib o'tyapman. Xudoga shukr, bu vaziyatlar agar insonlar to'g'ri xulosa chiqarib olgan bo'lsa, insof bergan bo'lsa, bu holatlar boshqa takrorlanmaydi. Endi keyingi bosqich, mana hakamlar ham adolona qaror qabul qilsa,
odilona boshqarish to'g'ri. Xato qilishi mumkin, lekin xato qilish bilan atensiya aytgandek qaror chiqarishda farqi bor. Farqi bor. Shu sababli hamma mana shu muammolarga chek qo'ysak va bolalar futbolidagi muammolarga chek qo'ysak, o'shandagina mana bolalar futbolida ham qanday, men misol uchun bitta narsani aytaman. Yilda boshda ayrim insonlardan fikrlar eshitgan edim. Mana yoshi kichraytirilganlarni butunlay chetlatish kerak, qo'ymash kerak, o'sha yoshdagi futbolchini imkoniyat cheklab qo'yadi, chunki yoshi kattaroq, 1 yil 2 yil yosh ham rol o'ynaydi va aytaylik o'sha yoshdagi futbolchi tarkibdan chetga chiqib qoladi, o'sishi kam pasayadi. O'sha yosh katta o'yinchi kichraytirilganligi sabab. Hozir eshityapmanki, ayrim vaziyatlarda yo'q, hozir natija kerak, dokument to'g'ri bilib turibdi o'shani yosh kichraytirilgan. Lekin natija qilish uchun o'sha o'zini yoshligi futbol chetga chiqyapti, chetdan kelgan yoshini kichraytirib kelgan futbolchi o'ynayapti. Chunki hozirgi paytda o'sha natija beradi, murabbiyni obro'yini ko'taradi. O'shanga qarshi fikr bildirib turgan insonlar o'zi shunday yo'ldan yuryapti. Albatta O'zbekiston futboli rivojlanmaydi, to'sqinlik qilib, mana shuncha muammolar turib, jahon chempionati qanday orzu qilish mumkin? Hamma mana shu vaziyatlarga chek qo'yilsa, to'g'ri yo'ldan yurilsa, men o'ylaymanki, O'zbekistonda iqtidorlar yetarli va jahon chempionati chiqish imkoniyati o'shanda bo'ladi. O'sha gapingizga misol qilib, bu yilgi harakatimizga qanday realni baho bersiz, qanday baho berasiz? Ya'ni Abramov bilan biz chempionlik chiqishimizga ishonasizmi, yo'qmi? Realni. Yo, endi gapni ochig'i jahon chempionatiga chiqishni har doim orzu qilib kelamiz, har doim ishonamiz. Ishonchni yo'qotmaslik kerak. Lekin hozirgi vaziyatda O'zbekiston terma jamoasi oson vaziyatda emas, chunki ustunlik Saudiya Arabistonida. O'zbekiston terma jamoasi Saudiya Arabistoni bilan mehmonda bo'ladigan o'yinda g'alaba qozonib keldi. Shundagina jahon chempionatiga chiqishimiz mumkin. Bu oson emas, lekin amalga oshadigan ish. Bu yerda Abramov qanchalik murabbiy bo'lmasin, baribir har bir murabbiy o'zini tarkibidagi o'yinchilarning saviyasiga bog'liq. Hozirgi paytda men o'ylaymanki, O'zbekiston terma jamoasi yaxshi saviyadagi futbolchilar bor. Bunga asosiy sabab bizning futbolchilarning chetga chiqib, yaxshi saviyadagi mana Shomurodov to'g'ri jinoyatda oson bo'lmayapti unga. Yangi murabbiy keldi, ishonch bildirmadi, lekin u saviyada o'ynashni o'zi bilmaydi. Aytaylik, yuqori saviyadagi himoyachilarga qarshi o'ynagandan keyin Osiyo jamoalari himoyachilarga qarshi o'ynash unga nisbatan osonroq bo'ladi. Aytib o'tganimdek, bir necha legionerlarimizning tarkibimizda borligi bizning asosiy yutug'imiz. Va men o'ylaymanki, imkoniyat bor, bunga ishonib qolamiz. Muxlislarimiz ishonib qolishadi va bu yo'lda biz O'zbekiston terma jamoasiga va Abramovga omad tilaymiz. Chunki O'zbekiston terma jamoasi xalqniki, har bir o'zbekistonlik mutaxassisning, har bir o'zbekistonlik insonniki. Shu sababli biz niyat qilib qolamiz, yaxshi niyat qilamiz va oxirigacha ishonamiz. Oxirgi savol Baxtiyor aka, Qo'qon jamoasidan bog'liq va ayni paytdagi jamoa o'zi tayyorgarlik bosqichi qanday va tarkibga keldi, o'zgarishlar bo'yicha bir oxirgi ma'lumotlarni berib o'tsangiz. Gapni ochig'i biz mana hozir Qo'qon 1912 jamoasi yangi bosqichga, yangi marralar zabt etishga tayyor deyapmiz, lekin buning uchun biz birinchi o'rinda tarkibimizni saqlab qolish kerak. Tarkibimizni saqlab qolish oson bo'lmayapti, gapni ochig'ini aytaman. Bu yil Qo'qon jamoasi yaxshi saviyada futbol namoyish qildi, ayrim futbolchilarimiz yuqori saviyada o'ynashdi, shu sababli ularga takliflar yetarli. Ko'p futbolchilarimizni boshqa jamoalar bizni olayotgan summalardan 2 barobar deyish mumkin, yuqoriroq summaga taklif qilishyapti. Shu sababli oson bo'layotgani yo'q. Ayrim futbolchilarimiz ketib qolish ehtimoli bor. Lekin biz bunga qarshi rahbarlar bilan birgalikda, rahbarlarga ham rahmat aytib o'tgan bo'lardim, oxirigacha kurashyapmiz bu futbolchilar saqlab qolish uchun. Agar biz jamoamiz o'zagini saqlab qolsak va agar o'zimiz tarkibimizga yaxshi saviyadagi futbolchilar taklif qila olsak, unda biz aytaylik, o'tgan yilgidan natijani yaxshilashimiz mumkin. Chunki baribir murabbiy o'zini ixtiyoridagi futbolchilar saviyasiga bog'liq. Aytaylik, jamoamiz yetakchilari agar bitta-ikkita o'yinchi ketib qolsa ham ularni o'rnini to'ldirish oson emas. Biz bunday natijani takrorlash uchun ham qiyinchilikka uchrashimiz mumkin. Jamoamiz tarkibida biz hozircha Mo'min Meliyev va Farhod Bekmurodovlar xudo xolasa bizni tarkibimizda o'tkazishga qaror qabul qilishgan, ular bilan kelishib olganmiz. Men o'ylayman, yanvarda 4-yanvardan bizni safimizga qo'shilishadi va yana seleksiya jarayoni olib borilyapti. Seleksiya jarayoni ham oson ish bo'lmayapti. Bu yana nimadan dalolatki, hozir shunaqangi ta'sirot uyg'onyaptiki, O'zbekistonda futbolchilar xuddi kamayib ketgan. Nimaga? Andijon jamoasi Oliy ligada, Super ligada o'rnini saqlab qolish uchun kurashdi. Nima aytaylik, oxirgi o'rinlardan birini oldi. Lekin
futbolchilariga, Andijon futbolchilari talab shunaqangi kuchliki, mana 3-talikka kirishni oldiga maqsad qo'ygan Nobahor jamoasi Andijon jamoasidan o'sha 2 ta o'yinchini oldi. 2 ta o'yinchini Rahmatov va Avilovlarni taklif qildi. Bu o'yinchilarga biz ham qiziqdik. Boshqa jamoalar ham qiziqyapti. Bu nimadan dalolat beradi? Futbolchilar shunchalik yaxshi saviyada futbolchilar kamayib ketganligidan dalolat beradi. Aytaylik yoki bo'lmasam futbolchilarga narx balkim ko'tarilib ketganmi, yaxshi ishlashsin, lekin men aytaylik ayrim futbolchilarni taklif qilyapman, lekin boshqa jamoalar bizga nisbatan 2 barobar ko'proq mablag' taklif qilishyapti va bu futbolchilarni olib ketib qolishyapti. Shu sababli men o'ylaymanki, Umummilliyev va Farhod Bekmurodovlarning bizga o'tish qaror qilishgani, men o'ylaymanki, biz uchun yutuq. Bu futbolchilar ikkalasi ham o'sadigan yigitlar, mehnatkash yigitlar, yaxshi yigitlar xarakter tomonidan, shu sababli biz futbolchilarni olganimiz, jamoaga taklif qilganimiz biz yutuqimiz deb o'ylayman. O'ylaymanki, bu yigitlar biz jamoamizga kirishib ketadi va futbol sifatida o'sishadi. O'shaning uchun asosiy maqsad tarkibimizni saqlab qolish. Shu kunlarda hal bo'ladi, xudo xolasa men o'ylaymanki, yigitlar bilan hamkorlikni davom ettiramiz va muxlislarga yoqqan jamoa tuzishga muvaffaq bo'lamiz. Jamoalarning keyingi rejalariga kelsak, biz 4-yanvardan Qo'qonda yig'inni boshlaymiz, 11-yanvardan Toshkentda yig'inni boshlaymiz va 26-yanvardan viloyat hokimi kubogida qatnashishni maqsad qilib qo'yganmiz. O'sha Javohir Siddiqov masalasi bu haqiqatda Qo'qonga aytishi. Yo'q, Javohir Siddiqov masalasi yopildi deb aytishimiz mumkin. Javohir Siddiqov Qo'qonga qaytmayapti. Ma'nimcha Toshkent klublaridan biriga o'tadi. Bu deyarli hal bo'lgan vaziyat. Bu yerda gapni ochig'i futbolchi Qo'qon jamoasini, Qo'qondagi do'stlarini, murabbiylarini hurmat qiladi, juda hurmat bilan munosabatda bo'ldi. Bu yerda uning oilaviy sharoiti, aytaylik o'zi Toshkentda yashashligi sababli hamma omillar hisobga olinib, do'stona hozircha boshqa jamoaga o'tishni gaplashib olindi. Keyinchalik bizni safimizda yana to'p surishi mumkin. Bu futbolchi aytmoqchi bo'lganim, bizni ukamiz, bizni do'stimiz sifatida jamoani boshqa jamoaga o'tishga qaror qabul qilgan. O'zbek futbolida tarixiy voqea yuz berdi. O'zbekiston Kubogi finalida video assistent referi, ya'ni VAR tizimidan foydalandi ilk bor. Murabbiy sifatida VAR tizimi haqida fikringiz va futbolchi sifatida, futbolchi bo'lganingizda bu futbolchiga ko'proq salbiy ta'sir ko'rsatadimi yoki murabbiygami? VAR tizimi gapdochi ikki xil fikr bildirishi mumkin. Birinchisi salbiy tomoni. Bu ozgina futbolda jozibasini yo'qotib qo'yapti. Chunki futbolchi gol uryapti, xursand bo'lyapti-da, VAR tizimini ko'rib turib, bu golni bekor qilyapti. Bu xursandchiligi yana xursandchilikdan mahrum bo'lyapti. Shu sababli futbolchi gol urgandan keyin xursand bo'lishini bilmay qolyapti. Ikkilanib qolyapti. Gol urgandagi soniyalardagi xursandchilikni aytaylik 1 minut, 2 minut, daqiqa VAR ko'rib chiqqandan keyin xursandchilik bilan tenglashtirib bo'lmaydi. Butunlay boshqacha chiroy bilan chiqadi, boshqacha joziba beradi o'yinga yoki bo'lmasam muxlislarga quvonch bag'ishlaydi. Shu sababli bu tomondan minus. O'yin cho'zilib qolyapti, aytaylik bir xilga ayrim vaziyatlar 4 minut 5 daqiqagacha VAR'da hal qilishlar cho'zilib ketyapti. Ikkinchi tomoni VAR ham xato qilyapti. Ayrim vaziyatlarda VAR ham xatoga yo'l qo'yyapti. Plus tomoni men o'ylaymanki, agar VAR tizimi yo'lga qo'yilsa, aytib o'tilgandek hakamlarda noto'g'ri qarorlari nisbatan kamayadi. Aytaylik o'yindan tashqari holatlarni aniqlashda juda ham katta yordami tegyapti VAR tizimining. Yoki bo'lmasam hakamlarga ayrim vaziyatlarga qo'liga tegdi desangiz, ko'tarilgan edi deydi, tepparog'iga tegdi deydi, pastga tushgan edi deydi yoki taningizga yopishib turgan deydi, o'zini fikri bilan izohlab beradi. Ishtima deya olmaysiz, chunki bizda aytaylik takror lavhalar ayrim vaziyatlarda yo'q, yana bir vaziyatlarda yaqindan ko'rsatmaydi, boshqa rakursdan ko'rsatib berolmaydi. Shuning hisobiga siz o'zingizni haqligingizni ham isbotlolmay qolasiz. VAR tizimi yo'lga qo'yilsa shunday holatlarga chek qo'yiladi. Men o'ylaymanki, bundan O'zbekiston futboli yutadi. Futbolchilarni shuncha qilgan mehnatini bitta hakamning noto'g'ri qarori bir tinga chiqarishi mumkin. VAR tizimi orqali bu holatlarga chek qo'yiladi. Men o'ylaymanki, baribir VAR tizimi butun dunyo shu VAR tizimiga o'tdimi, biz ham sekin-asta o'tishimiz kerak. Men o'ylaymanki, bu O'zbekiston futboli uchun, umuman futbol uchun baribir
foydali vaziyat, foydali holat deb o'ylayman. O'yinni sekinlatib qo'yishi bu albatta salbiy holat. Bugungi suhbatingiz uchun, mazmunli suhbatingiz uchun katta rahmat. Baxtiyor aka, kelajakdagi faoliyatingizda ulkan zafarlar tilaymiz. Ishonamizki, Qo'qon jamoasi bilan o'zingiz orzu qilgan natijalarga albatta erishasiz va muxlislarni xursand qilasiz. Sizlarga ham katta rahmat. Aytib o'tganimdek, yangi yil butun xalqimiz uchun, O'zbekiston sporti uchun, O'zbekiston futboli uchun Allohim omadli kelsin. Muxlislarimiz doimo sog'-salomat bo'lsin, jamoalariga, futbolchilarga ishonishsin. Allohim keyingi mavsumda futbolchilarimiz jarohat olishmasin. Futbol juda ham qiyin o'yin. To'g'ri, mana futbol deydi, nimaga futbol millionlab o'yin qiyin o'yin deyiladi? Chunki futbolni millionlab muxlislar ko'rishadi va futbolchilar jarohat olish ehtimoli ko'p. Bitta jarohat orqali keyinchalik oilasini boqish imkoniyatidan mahrum bo'lish mumkin. Juda ham mashaqqatli ish. Bu yo'lda futbolchilarga ham omad tilayman. Yangi yilda yaxshi shartnomalar tuzishlarini, o'z jamoalari tarkibida yaxshi o'yinlar ko'rsatishini tilab qolaman. O'zbekiston terma jamoasiga esa jahon chempionati chiqish vazifasini, muxlislar orzusini amalga oshirishini tilab qolaman. Doimo sog'-salomat bo'lishsin, sizlarning ham ishlaringizga rivoj, doimo sog'-salomat bo'linglar. Rahmat.